Bola, tez tez, ey. Ko'tar. Boryapman, dada, boryapman. Bola, lanj. Bo'ldi, tugatdim. Yomon ham charchadim-da. Siz nimaga charchaysiz? Hamma ish man qildim-ku. Ahmoq, buyruq berib charchadim. Ay, bo'ldi, bo'ldi, tushundim, tushundim. Gap ko'paytirma, sigaretdan otdi. Bo'ldi, hoz, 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 hoz. Man chekmayman-u. Unda nega cho'ntagingga kovlading? Qiziqamanda cho'ntak olishga. Yo'q, ey. Sen bola umuman menga o'xshamading. Двойной uzr so'rayman, dada. Agar sigaret shunchalik zararligini bilganingda, umuman chekmagan bo'larding. Sen bola menga umuman o'xshaganing yo'q, bildingmi? Ha, ha, dadasi kimga o'xsharkan sizga o'xshamasdan? G'irt o'zingiz-ku. Men buni yoshida umuman chekkan emasman, bildingmi? Buning g'irt dangasa, yalqov, to'nka bu. A men sizni bilaman-ku. A yoshligimizda qo'shni bo'lganmiz. G'irt dangasa, ish yoqmas edingiz. O'chir. A shoptolning tagi shoptol tushadi-da, anjir tushmaydi-ku. Ovqat pishdi, qani yuringlar. Ota bolalar. Sen nima bo'zrayib turibsan? Bor qo'lingni yuv. Endi aniq bilaman-da, bu uyda kimga o'xshashimmi? Dada, hali men o'zgaraman. Hali men bilan faxrlanib yurasiz. G'ururingiz bo'laman, dada. Endi faqat soqqani soqqaga uraman. Sezonni o'tkazay, dadamga mashinani borib chotkisidan olaman. Ha. Aka, yoqdimi? Aka, menga mana shu yoqdi. Mashina olaman. Qancha bu? Ushbu 7 kishilik Tiggo 8 gibrid avtomobilimizni Navoiy Cherry Autolife'da 4 xil to'lov usulida xarid qila olasiz. Undan tashqari, рассрочка hamda lizing orqali ham sotib olsangiz bo'ladi. Bo'ldi aka. Faqat oldiga dadajonimga arzanda o'g'lidan deb yozib berasiz. Bo'ldi tamom aka. Bu mashinani dadamga borsam, dadam men bilan faxrlanadilar. Ey, ho'kiz. Ho'kiz dedim. Men chaqirishyapti. Ey, ho'kiz. Tur ya o'rningdan. Ey. Mashina qani? Qanaqa mashina? Ha, sizga mashina oldim-ku. Oldin ko'tingga bitta ishdan olgan hommi? Mashinamish. Tur, mullaga qara. Dada, hali men bilan faxrlanasiz. Men sizga shunaqa zo'r mashinalar olib beraman, ko'rasiz. Nima bu? Sigaret. Qani bu yoqgacha? Dada kerak emas.